os ibn yahyo ismli bir kishi u o'zini otasiga yaxshilik qilishlik bilan mashhur bo'lgan solih insonlardandi allohni taqdiri kunlarni birida u kishi bilan otasini qamoqqa olishdi sovuq tunlari otasi ertalab tahoratni sovuq suv bilan olishligni xohlamas edi xonasini yoritishi uchun berilgan chiroqni olardida idishdagi suvni unga tutib otasi uyg'ongunga qadar suvni ilitib turar edi otasi iliq suvda tahorat olish uchun qo'riqchi buni bilib qoldida chirog'ini olib qo'ydi endi ota sovuq suvda tahorat olishligi kerak ammo otasiga bir yaxshilik qichi bo'lgan bu farzand yo'lini topdi endi nima qiladi ana shu suv quyadigan ishni quchoqlab uxladi tong yotgungacha mana shu sovuqni o'zini badaniga o'tkazib suvni sovib qolishligidan ehtiyot qildi tong yotganda otasiga iliq suvni yana tahoratiga tutdi albatta bu yani berulvolida albatta bu, bu ota onaga bo'ladigan go'zal muomalaga yaqqol misol endi buni ro'parasida ota onasiga ah oq bo'lganlar bor ana shu oqbodallardan biri qarib qolgan onasini qariyalir uyiga olib borib qo'ydi bir oy ikki oyda zo'rg'a xabar olar edi tirikchilik bilan ovora e bu ayolni shu yagona farzandidan boshqa hech kimisi yo'q bu ayol qarib qolgan ajalini sezgandek bo'lib tabibga meni o'g'limni chaqirib bersanglar sizni qayerdan topamiz o'g'lingizni mana raqami raqamni olib tabib o'g'liga qo'ng'iroq choladi kim bu a siz falonchi falonchimisiz ha falonchiman falonchi falonchi sizni onangizmi ha falon falon qariyalar uyidami ha nima gap a bir kelib ketarekansiz bugun erta onangiz omonatni topshiradiganga o'xshaydi sizni ko'rgisi kelyapti sizni ko'rib bag'riga bir bossa bir peshonangizdan o'pgisi kelyapti vaqtim bo'lsa borarman deb qo'yib qo'ydi subhanalloh bu seni onang tirikchiliging dunyoying oiling oning norozi bo'lib o'tib ketadigan bo'lsa senga qancha bir xayriyatni qancha foydasi bor bir kun o'tdi ikki kun o'tdi farzand kelmadi ona vafot etdi birodarlar rob ridorrob Allohning roziligi ota onaning roziligidan. Allohning g'azabi ota onaning g'azabidan. ibrohim alayhisalom ulug' payg'ambarlardan edi otasi mushrik edi otasini haqqa chaqirar ekan otasi qarshilik qilar edi otasi jerkib berar edi urushib berar edi shunday bo'lsa ham ibrohim halilulloh ya abati ya abati ey otajon ey otajon degan so'zdan boshqa so'zni aytmas edi ibrohim alayhissalomni oxiri otasi uydan haydab chiqardi ya ibrohim ey ibrohim la qasamki agar sen to'xtamasang da'vatingdan albatta seni toshbo'ron qilurman yoki butunlay meni tark et uydan haydab chiqardi uydan haydab chiqardi nima uchun haqqa chaqirgani uchun tavhidga chaqirgani uchun chiqib ketyapti de nima dedi ibrohim dedi otasiga omon bo'ling endi parvardigorimdan sizni mag'firat qilishini so'rayman shak shubhasiz u menga mehribon bo'lgan zotdir mushrik bo'lgan u kishini da'vatiga qarshi olgan uydan haydab chiqargan otasiga mana shunday go'zal muomala qilyapti albatta bu birodarlar berulvoliday albatta bu anbiyolarning xulqi otalar bilan orazlashib otalardan o'pkalab o'zini ulardan olib qochib yurgan farzandlar yaxshilab eshitib qo'ysin modomiki ota ona tirik ekan ularni roziligini olib qolmabdimi nabiy sallallohu alayhi vassallam aytganlaridek amin, amin, amin. shu uchta omindan bittasi ota onasi ikkalasi tirik bo'lib turib yoki bittasi tirik bo'lib turib ularni roziligini olib ularni xizmatini qilib jannatiy bo'lolmagan farzand voy bo'lsin holi buni ergishqalsin amin deng ey muhammad alayhissalom dedi jibril alayhissalom rasululloh omin dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'zlari tug'ilmasidan avval otasi vafot etdi 6 yoshga kirganda onasi vafot etdi Mushrika bo'lgan holida mushrikka bo'lgan holida Alloh subhanahu va taolodan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam keyin u madinaga hijrat qilgandan keyingi paytlarda robbisidan so'radi onasini qabrini ziyorat qilishlikni alloh taolo zn berdi Qabrini ziyorat qilib qattiq yig'ladilar nabiy sallallohu alayhi vasallam. sababini bilmagan sahobalar ya rasululloh bu nima qabru bu nima yig'i deb so'rashdi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam aytdilar robbimdan onamning qabrini ziyorat qilishikka ruxsat so'radim olloh izn berdi endi haqqiga istig'for aytsam mushrukni haqqiga istig'for aytma deb olloh qaytardi farzandni onaga bo'lgan mehri meni yig'latdi garchi kofir o'tib ketgan bo'lsa ham onasini eslab yig'layapti birodarlar albatta bu birul shuning uchun musulmon bo'lib turgan ota onalarimizga chekchayib qarash gap qaytarish ovozimizni ko'tarish gapiga teskari ish qilishlikdan taqvo qilishligimiz kerak chunki namozingiz bo'ladi rozingiz bo'ladi hajiz bo'ladi zo'r amallarni qilasiz ammo onani yoki otani norozi qilib qo'yadigan bo'lsangiz bu, bu amallaringiz xabada bo'lib ketadi munazil Otasi oq oh bo'lgan munazil bu munazilning qissasi arablarni orasida mashhur edi otasiga yaxshi muomala qilmasdi bu farzand ota kunlarni birada o'g'liga nasihat qildi bolam ollohdan qo'rqqin bu noto'g'ri ishlarni tashlagin ota nasihat qildi shunda bu oqbadar ah, nima qildi qo'lini ko'tardida otasini bir shapaloq urdi ota yerga yiqildi ota yerga yiqildi shu urgan qo'lni tarbiya qilgan yedirib ichirib katta qilib qo'ygan kim edi shu otamidi ey ukalar ko'zlarni katta ochinglar men ko'p aytaman buni sizlar ko'rayotgan g'arbdan kelayotgan kinolarda otasini mazhara qilsa otasi kiyib qaytarsa, bu zo'r bo'ladi bu bola kinoda oxirda shu bola murodi maqsadiga yetadi sevgani yetishadi 1 million dollar topadi xullas oxiridaki marra kimniki bo'ladi uloqni o'sha olib ketadi oqbadar otasiga onasiga haqoratomuz muomala qilishlik oddiy narsa deb ko'rsatilinyapti va nima bo'layotganligini bu ko'ryapsizlar bularni o' ota g'azabga to'ldi shaharni tashlab chiqib ketdi makka mukarramaga safar qildi to'g'ri makkaga ye bordi yetib kabatullohning kesvasiga osilib duo qildi parvardigor o'g'lim munazildan meni haqqimni olib ber endi otani haqqi nima farzand oh bo'ldi endi jazosini olishlik kerak shu dunyoda birodarlar ko'p gunohlari bor banda qiladi jazosi albatta oxiratda olinadi ammo ayrim gunohlar bor oxiratda ham oladi dunyoni o'zida ham oladi shundan bittasi birovga qilingan zulm ikkinchisi oqbadar oh bo'lishlik ota onasiga oh bo'lgan odamni dunyoda xor bo'lishligida shubha yo'q xuddi ikkikelikkini to'rtligida shubha bo'lmaganidek kabani oldida bolasini qarg'ab duo qildi parvardigor munazildan meni haqqimni olib ber ota ona norozi bo'lib duo qilar ekan farzandini ustida duosi albatta ijobat bo'ladi hech qancha vaqt o'tmadi munazil yiqilib tushdi yarimi shol bo'lib qoldi uyigizdan chiqib ketayotganingizda bolam ollohga omonatsan ollohni panohida bo'lgin olloh ishingni o'zi o'nlasin deb ota onani uydan chiqarish qayoqdayu ollohga qo'ydim seni olloh seni jazongni bersin deb uydan chiqarish adi albatta allohni tanigan robbisidan qo'rqgan, taqvodor yosh hech qachon ota onasiga bunday qilmaydi ibrohim alayhisalom mushrik bo'lgan otasiga qanday go'zal muomala qildi endi o'g'li ismoil otasiga qanday muomala qildi ibrohim alayhisalom mushrik bo'lgan otasiga qanaqa muomala qildi uyidan haydab chiqarsa ham diniga qarshi bo'lsa ham salomat bo'ling deb chiqib ketdi robbimdan istig'for so'rayman sizga deb chiqib ketdi endi o'g'lidan qanday javob qaytdi qaranglar ey yoshlar ibrohim alayhissalom tushida o'g'lini so'yayotganligini qurbonlik qilayotganligini ko'rdi va o'nga kirgan ehtimol o'n ikkiga kirgan o'g'ilchasiga dedi ya bunayyaey o'g'ilcham men tushimda sizni so'yayotganligimni ko'rdim endi siz nima ray fikr qilishingizni bir o'ylab ko'ring dedi sizni so'yaman deyapti o'n o'n ikkiga kirgan bolaga men nima qildim e basirqab qolibsiz siz a bu primoy vahimasi ekanu bu jabroil alayhissalom aytmabdiyu tush ko'rib qolibsiz lismo alaqsirab qolgandirsiz soasizmi meni demayapti chunki kim o'g'li ibrohim haliullohni ismoil alayhissalom nima deb javob berdi <hâle> umar, minas ey otajon sizga buyurilgan ishni qiling inshaalloh sobir ekanligimni ko'rasiz dedi o'zini qurbon qilishga tayyor turyapti otasiga oh bo'lmasligi uchun robbisiga osiy bo'lmasligi uchun bir o'ylab ko'raylikda o'g'il bolalar bir kunda necha marta gap qaytaramiz nechi marta mana buni qilib qo'y desa qilmaymiz necha marta ularga qarshi bir fikir bildiramiz ota onasini rozi qilgan ularni duosini olgan inson bilan ularga ah, oq bo'lgan odam hech qachon teng bo'lmaydi na ollohni shariatida na insonning fitratida